Yulduz Usmonova bilan bog'liq vaziyat bundan bir necha vaqt ilgari ham bo'lgandi. Ya'ni shoir va Yulduz Usmonova o'rtasidagi demak mojaro. Bir necha bor sud bo'ldi. Undan keyin demak Oliy sudda ham adashmasam bu vaziyatni ko'rib chiqildi. Lekin baribir shoir bu holatda yutdi. 158 million so'm miqdoridagi pul mablag'lari shoir hisobiga qaytarib berilishi kerak va qachon qaytariladi? Qaytarilmasa nima bo'ladi? Qanday chora degan savolga shoirning o'zi fikr bildirgan. Kecha Mirzalobek tuman majburiy ijro byurosiga murojaat qildigini ariza tartibida ularni aytishi bo'yicha 10 kun o'z xohishi bo'yicha agar to'lamasa o'sha belgilangan summani o'z xohishicha to'lamasa Yulduz Usmonovaga mamlakatdan xorijga chiqish bo'yicha cheklov va 185 millionni undirish bo'yicha majburiy ijro ish faoliyatini boshlaydi. Bu sudlarimiz chiqargan qarordan to'liq roziman. Birinchi bo'lib o'sha Mirzalobek tuman adolatli hukm chiqarib, o'sha meni bergan shikoyatimni to'liq bo'lmasa ham qanoatlantirildi. 135 million tovon puli va 50 million so'm ma'naviy zarar, jami 185 million so'm etib belgilangan.